Bir kunda tonnalab non chiqindigi tashlanmoqda. Toshkent shahrida raqamlar achinarli. O'zbekistonga maymun chechakning kirib kelmasligi uchun qanday choralar ko'rilyapti? Mas'ullarga mikrofon tutildi. Prezident maktablariga qabul jarayonlari va kol markaz faoliyati haqida gapirmoqchimiz. Kimlar qay tartibda o'qishga qabul qilinadi? Namanganda Nexia avtomashinasi yonib ketdi. Sabab va oqibatlar haqida gapiramiz. Markaziy studiya informatsion shousi soat 20:00 da. Barcha texnikani muddatli to'lovga 10% chegirma bilan xarid qiling. Arkblok xalqaro savdo markazida 2000dan ziyod savdo do'konlarini xarid qiling 95 kodi bilan 606-48. Haqiqiy shokolad va bodomli muzqaymoq. Present. Nurmavzi esa Ablokdagi oxirgi uyning sotuvi boshlandi. 78-777-0077. Assalomu alaykum. Kuning eng muhim voqea hodisalarga batafsil to'xtalamiz hozir. Assalomu alaykum. Bir guruh hamkasblarimiz Buxoroda o'tkazilayotgan yoshlar festivalida qatnashish uchun jo'nab ketishgan. Amirxon Jaloliddin, Anvar Azimov, Farangiz Karayeva, Dilshod Fayz kabi jamoamizning a'zolari, zabardast ijodkorlar ana shu manzilda jarayonlarni yoritish va ishtirok etish bilan band. Forumga martabali mehmonlarning ham kelishi kutilmoqda. Xo'sh, ular yoshlarimizga qanday maslahatlar bera oladi? Birozdan so'ng bilib olamiz. Va xabaringiz bor, Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon rasmiy tashrif bilan O'zbekistonga kelgan va ikki mamlakat rahbarlari o'rtasida o'tkazilgan muzokaralar, tor va keng doiradagi uchrashuvlar so'ngida hujjatlar qabul qilinishi haqida kechagi dasturimizda gapirib o'tgandik. Xo'sh, bugun qanday yangiliklar? Tor doiradagi uchrashuv tugagandan so'ng yana mana shu xonada ikki davlat rahbarlari, hukumat vakillari ishtirokida kengaytirilgan yig'ilish o'tkazildi. Unda mamlakatlar rivoji uchun muhim bo'lgan masalalar muhokama qilindi. Tashrif doirasida Zarafshon daryosida Yavan gidroelektr stansiyasi qurilishini boshlash marosimi bo'lib o'tdi. Ikki davlat prezidentlari tarixiy ahamiyatga ega abadiy do'stlikni mustahkamlash va ittifoqchilik to'g'risidagi deklaratsiyani imzoladilar. Briefingda esa davlatimiz rahbari birgalikdagi sa'y-harakatlar bilan ikki tomonlama munosabatlarda haqiqatdan katta marralarga erishilganini alohida ta'kidladi. Сегодня мы в узком кругу много об этом говорили. Они должны на себя ощутить вот этот серьёзный результат, о котором мы сегодня говорили. Несомненно, это решение важная веха в истории многовековой дружбы и добрососедства, современного развития сотрудничества двух братских государств. Hamkorlikning yangi bosqichini belgilab beruvchi kelishuvlar mobanda shu yil 20-iyun kunidan boshlab Toshkent Dushanbe yo'nalishida yo'lovchi poyezdining qatnovi yo'lga qo'yilishi aytildi. Tojikiston O'zbekistonning 10 eng yirik savdo hamkorlaridan biri hisoblanadi. Shuningdek, tojik-o'zbek kapitali ishtirokida 200dan ortiq korxonalar faoliyat olib boryapti. Mamlakatlar o'rtasidagi do'stlik azaliy qo'shnichilikdan tashqari iqtisodiyotni rivojlantirish borasida gaplar bejiz gapirilayotgani yo'q. Ayniqsa, suv ta'minoti bilan bog'liq vaziyatda O'zbekiston uchun Tojikistonning o'rni nihoyatda yuqori. 95% hududi tog'li ekanligini inobatga olsak, O'zbekistonni suv bilan ta'minlaydigan mamlakatlar qatorida Tojikiston ham turadi. Ana endi ana shunday muhim faktlarga boy bo'lgan xabarlar ketma-ketligi bilan qisqacha tanishamiz. O'zbek so'mining rasmiy ramzi e'lon qilindi. Ushbu variant g'olib sifatida ko'rilmoqda. Lekin ko'cha rasmining kuzart so'm uchun grafik belgilarining o'z variantlarini ko'rsatgandi. Ma'lumot uchun ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda yangi so'm ramzi Fransiya kompaniyalarining biri logotipi bilan o'xshash ekani ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'lmoqda. Davlat soliq qo'mitasi xaridorlar chekini ro'yxatdan o'tkazib, keshbek to'plagan korxona kassiri bo'yicha ma'lumot berdi. Fuqaro 443 ta 1.8 milliard so'mlik chekni ro'yxatdan o'tkazgan. 18 million so'mdan ko'proq keshbek jamg'argan. Yana bir shaxs esa 16 million so'mdan ko'proq mablag'ni o'ziniki qilib olmoqchi edi. O'zbekistonliklar uchun Haj 2022 safari 18-iyundan boshlanadi. Mavsum uchun bir nafar ziyoratchiga to'lov miqdori 62 million 900 ming so'm etib belgilandi. Narxlarning oshishiga Saudiya hukumati tomonidan Haj safari narxiga ta'sir qiluvchi qo'shimcha soliq va majburiy to'lovlar joriy qilingani, kommunal, transport, elektroenergiya va boshqa xizmatlar uchun to'lov miqdori bir necha barobar oshgani sabab qilib ko'rsatilgan. Yosh chegarasi esa 65 yoshgacha etib belgilandi. Xorijiy oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakti asosida o'qiyotgan prezident maktablari bitiruvchilariga to'lov kontrakt summasidan boshlang'ich hisoblash miqdorining 100 baravarigacha bo'lgan qismi subsidiya asosida qoplab beriladi. Talabgorlar o'quv yilining 15-dekabrigacha agentlikka ariza bilan murojaat qilishlari kerak. Jaloqli bo'lsin,
Namangan viloyatining ayrim hududlarida juda kuchli yomg'ir yog'gani aytilmoqda. Ayrim hududlarda do'l ham yog'gani kuzatilgan. Avtomaktabda o'qimay turib haydovchilik guvohnomasi olmoqchi bo'lgan shaxsga ko'mak ko'rsatgan Vatanparvar korxonasi rahbari ushlandi. U 1000 AQSh dollarini olayotgan vaqt qo'lga olingan. Bugun muhokamalar markazida bo'layotgan mavzulardan biri bu non. Lekin nonning qadri haqida faqat uning narxi oshganda emas, balki har qanday paytda o'ylash lozim. Sababi ba'zi paytlarda statistik ma'lumotlarga ko'ra bir kunda 2 tonadan ortiq non chiqindiga ketadi. Toshkent shahrida bu ko'rsatkich boshqa hududlarni qo'shib hisoblaganda raqam yana qo'rqinchli bo'lishi mumkin. Nonni uvol haqida gapirishadimi sizlarga? Gunoh deyishadi, o'sha uchun hech qachon nonni chiqindiga tashlamaymiz. Tashlamaslikka harakat qilamiz. Ovqat yomon bo'lsa ham oxirgacha yeyish kerak endi. Buni azizligini bilmagan odam qiladi bu ishni. Bu noshukurlikka kiradi. Ehtiyot bo'lish kerak, hech ham tashlamaslik kerak. Lekinchi, nimani xor qilsang shunga zor bo'lasan, shuni odam o'ylab yashash kerak edi. Ular nonni uvol qilsam, men yoshlik qilib, qo'limni shundoq o'rib qo'yardi, xichi bilan urardilar. Yoshligim, dodam rahmat. O'sha vaqtdagi odatlar hozir ham bo'lganida edi, bugun ko'pchilikning qo'llari ko'kargan bo'lardi. Men terib olayotgan nonlar balki bugun oilalarda nonni uvoli yomon ekanligi, uni isrof qilish yomon oqibatlarga olib kelish haqida kam gapirilayotgani uchun shu yerdadir. 2 kilo, 3 kilo kuniga chiqyapti. Mingtasidan qancha chiqyapti? Endi buni 10 kun ko'paytiring, 1 oy ko'paytiring, 1 yil ko'paytiring. Aholimiz shunday darajadagi, men endi bu qanday gapirishga haromi, chiqindiga aralashtirib tashlashadi. Yaxshi bizning ishchilarimiz bor. Non uvali juda yomon narsa bo'ladi. Shuning uchun biz qiyamiz buni tadbirkorlarga beramiz. Qo'yi, moli, bolalar masalan o'zligi olib ketishadi. Aholini hammasi demayman, bir 10-15% o'zi saralab olib chiqadi. Biz ularni ko'rmana xursand bo'lamiz. Bugun qo'y qo'zilarga ozuqa bo'layotgan qattiq nonlarning bir bo'lagini topish ham mushkul edi bir paytlar. Uzoq tarixda emas bu holat. 62-63-yillarda men mashinada yosh bola edim. Non kelmagan mahallaga chiqib navbatda turardim. Men ham bolalarim bor, dasi uvog'ini uval qilmalaring deyman. Navarlarimga aytaman de hozir. Hozirgi yoshlarning vaqti ham yo'qmi deyman de, nimagaki ishga boradi, ishdan keladi. Ovqatini qilib bolaning qorni to'ysa, ustibut bo'lsa bo'ldi deb o'ylaydi. Bunaqa narsalarga vaqti yo'qmi? Yo, telefondan bo'shamaydi, men hayron qolaman de. Yerga bexosdan tushib ketgan non bo'lagini o'pib, ko'zga surish odati bolalikdan o'rgatiladi ammo. Tan oling, siz hech bo'lmasa bir marotaba nonni isrof qilgansiz. Endi uni oldini olish vaqti keldi. Nonni yaroqlilik muddatini saqlab qolish uchun uni bo'laklarga bo'lib quritib qo'yish kifoya bo'ladi. Non haqida so'z ochilganini ko'rib, ba'zi novvoylar nonni yaxshi pishirmaydi. Do'kondan buxanka olsam, ichi xom chiqdi degan hamyurtlarimiz ham bo'ldi. Bugun mana shu holatlar ham nonning ortiqcha isrof bo'lishiga olib kelyapti. Tabassum Utimurodova, Asilbek Yolimov, Ravshanbek Raimov, Jasurbek To'lqinov, Markaziy studiya. Nimani isrof qilsang, shuning qadriga bir kun yetasan va qadrlashga o'rgatishadi deb bekorga aytilmaydi. Pandemiya davrida buni ko'pchilik tushunib yetdi. Shuning uchun ham maymun chechak avj olib 500 dan ortiq odamlar ushbu kasallikka chalindi degan ma'lumot e'lon qilingandan beri biznikilar ham xavotirda. Bugungi matbuot anjumanida esa ana shu maymun chechak kasalligi kirib kelmasligi uchun qilinayotgan choralar haqida gap ketdi. Bugungi kunga qadar O'zbekiston hududida bironta ham maymun chechagi ro'yxatga olinmagan. Dunyoni 30 ga yaqin davlatida 300 ga yaqin bemorlar ro'yxatga olindi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining xabar berishicha, maymun chechak kasalligiga chalinish holati erkaklarda ko'p. Matbuot anjumanida aytilishicha, yurtimizga bu virus kasallikka chalingan bemor yoki hayvonlar, maymun, olmaxon bilan kirib kelishi mumkin. Noma'qul bir xulq-atvorga ega bo'lgan odamlar orasida ko'proq qayd etilayotganligi haqida ham ma'lumotimiz bor. Virus organizmga kirish uchun deylik, o'sha shilliq qavat yo teri jarohatlangan bo'lish kerak. Hayvonlar orqali, deylik maymun orqali kirib kelishni oldini olish bo'yicha o'sha karantin xizmati hamda veterinariya xizmati vakillari olib kelingan o'sha maymunlarni ma'lum bir muddat, ya'ni o'sha yashirin davri mobaynida tibbiy nazoratda ushlab turadi. Bu kasallikni O'zbekiston hududiga kirib kelish ehtimoli yo'q emas. Havo yo'llari, temir yo'llari, avtomagistrallar va Termizdagi daryo porti orqali har bitta 54 ta sanitariya nazorat punktlarimiz bor. U yerda biz mutaxassislarga kasallikni klinik belgilari haqida alohida bir eslatmalar tayyorlab berganmiz. Demak, kimdadir tana harorati ko'tarilayotgan bo'lsa, buni termovizorlarda bemalol aniqlash mumkin. Kimdadir toshma toshgan bo'ladigan bo'lsa, o'shatni o'zida
alakadarlanırdı, izolatörlerge cahileştirilirdi. Keyin ular yukumlu kasallıklar bölümlerine, şifakhanelerine itap kılınırdı. Bu kasallıkta özge haslik var. Dastlab, tilde, lünçde, ağız boşluğunuz, şıllık kabatlarında bu taşmalar payda olup, birinci yüzde payda oladı, keyinçelik kol, ayak ve bütün bedende tarqalar. Ushbu virus 5 kundan 20 kungacha organizmda yashirin davrda bo'lishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, ushbu maymunchechak kasalligi avvalo fanga ma'lum virus hisoblanadi. Har yili Afrika davlatlarida qayd etib boriladigan bu kasallik pandemiya holatini yuzaga keltirish xavfi pastligi aytilyapti. Tabassum Utmurodova, Sevinch Akmalova, Markaziy studiya. Paxtaobod tuman xalq ta'limi bo'limi repetitsion test jarayonlarini o'tkazdi va unda 11-sinfni tamomlayotganlar ishtirok etishdi. Repetitsion test jarayonlari 500 nafardan ortiq ishtirokchilarni qamrab olgan. Soat ertalab 8 dan boshlab 11 ga qadar davom etdi. Barcha ishtirokchi o'quvchilardan olingan javoblar tekshirilgan va natijalar haqida ma'lumotlar ham berib o'tilgan. Kunning ikkinchi qismida esa 5 tashabbus doirasida 5 tashabbus festivali o'tkazilgan va ana shu manzildagi jarayonlar qaysidir ma'noda hayajonni yengish uchun bu yil test topshiradigan yoshlarga yaxshi dalda bo'lsa ajabmas. Hamma nufuzli manzillarda tahsil olishni xohlaydi, jumladan prezident maktablarida ham va aynan ana shunday insonlar uchun kol markazi ishga tushirildi va ana shu kol markaz faoliyati bilan muxbirimiz Umida Qodirova tanishtiradi. Xo'sh, prezident maktabiga kirish uchun nimalar qilish kerak, qanday bosqichlardan o'tish lozim degan savollarga va test jarayonlari qanday o'tkaziladi degan savollarga lavha davomida javob beriladi. Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi prezident maktablari ijod va yangi 168 ta ixtisoslashgan maktablar uchun onlayn qabul boshlandi. Hujjat topshiruvchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida esa agentlikda soat 8:00 dan 22:00 gacha kol markazi o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Barcha maktablar uchun hujjatlar ariza.pima.uz sayti orqali faqat onlayn qabul qilinadi. Saytga kirishdan avval tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma, 3x4 hajmidagi bir dona fotosurat, maktab direktorining imzo va muhri bilan tasdiqlangan baholash tabelining elektron shaklini tayyorlash zarur. Talabgorlarimiz ko'pincha tabelni yuklayotganda tabelni o'zini yuklab qo'yishyapti. Asliga to'g'ri degan muhri yo'q tabellarni yuklashgani uchun qabul qilinmayapti hujjatligisi. Faqatgina prezident maktablariga hujjat topshirish uchun alohida anketa to'ldirish ham zarur. Ushbu o'quv yilida har bir prezident maktabining 4-sinflariga 24 nafardan respublika bo'yicha jami 336 nafar o'quvchi saralab olinadi. Asosiy talab esa matematika va tabiatshunoslik fanlaridan yillik baholar a'lo bo'lishi talab etiladi. 5-sinf o'quvchilari prezident maktabiga ham Al-Xorazmiy maktabiga ham yangi ochilgan ixtisos aniq fanlarga yo'naltirilgan maktablarga topshira oladi. Tabiiy fanlarga ixtisoslashtirilgan maktablarga 7-sinfdan qabul bo'ladi. Respublika olimpiadalarida 1-2 hamda 3 o'rinni egallagan talabgorlar o'zini hududidagi ixtisos maktablariga imtiyoz asosida qabul qilinadi. Prezident maktablariga imtihonlar iyul oyida, ixtisoslashgan maktablar uchun avgust oyida o'tkaziladi. Yangi o'quv yilidan vazirlik, idora va tashkilotlar tasarrufida bo'lgan 23 ta ixtisoslashgan maktab internat hamda 145 ta ixtisoslashgan maktab o'z faoliyatini yo'lga qo'yadi. Lekin ushbu maktablarga hujjat topshirayotganda talabgor o'z hududidagi maktabni tanlashi zarur. Misol qilib aytganda, Samarqand viloyatidagi talabgor faqat Samarqand shahridagi viloyatidagi ixtisoslashtirilgan hamda prezident maktabiga hujjatlarini topshira oladi. Qabul jarayonlari bo'yicha Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashgan maktabda matbuot anjumani ham o'tkazildi. SMS xabarlar bo'ladi, ya'ni qayerda, qachon qaysi vaqtda imtihon topshirish. Unda qabul jarayonlari 20-iyungacha davom etishi va onlayn hujjat topshirgandan so'ng identifikatsiya raqamini olish kerakligi aytib o'tildi. Eslatib o'tamiz, agar hujjat topshirish jarayonlarida qandaydir muammo yoki tushunmovchilik paydo bo'lsa, 1206 raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Umida Qodirova, Jasur Arslonov, Xo'jakbar Bahodirov, Markaziy studiya uchun.
Kitob o'qib bilim olishdan tashqari qaysi ma'lumot to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini saralashga o'rgatish ham bugungi kunda eng aktual masalaga aylandi desak bo'ladi va navbatdagi videoda ko'rayotgan jarayoningizni ham hamma turlicha talqin qildi. Katta dumaloq bor bula. Ha. Mana ketishimiz zavod buzilib tushdi, portlab ketdi. Uyda ishlayotgan odamlar tog'im ekan. Tashatdan bo'ldi bu. Mana qarasam og'ib tutun chiqib ketdi-da. Bizdagi dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ushbu sement ishlab chiqaruvchi korxona hali to'liq ishga tushmagan bo'lsa-da, ayni paytda bu yerda 100 nafar ishchi xodimlar faoliyat olib borishmoqda. Oqtepa MF hududida joylashgan Jahon Yer servis MCG korxonasida ertalabki soat 7:00 chamasida yarim tayyor mahsulotlarini saqlash omboriga ortiqcha mahsulot ko'proq solinganligi sababli yuqori qismidagi 1.5 metrlik baland masofasida qulash sodir bo'lgan. Qulash natijasida ichkaridagi yarim tayyor mahsulotlarni havoga changish ko'tarilgan. Korxona bosh texnikining so'zlariga ko'ra, ish boshlanganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, bu yerda 24 soat davomida 1000 tonna sement ishlab chiqarilmoqda. Bugungi hodisa oqibatida jabrlanganlar yo'q ekanligi quvonarli hol albatta, lekin bo'lgan voqea ish va qurilish jarayonida texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilish doimo dolzarb masala ekanligini ko'rsatib berdi. Temurolik Ohidov, Turmurod Adhamjonov, Namangan. Ijtimoiy tarmoqlar orqali har kuni 10 millionlab informatsiyalar aylanishini inobatga olgan holda fact checking qilish, ya'ni ma'lumotlarning to'g'ri ekanligini tekshirish har doimgidan da aktual deb bejiz gapirayotganimiz yo'q va navbatdagi reportaj davomida ham Hilola shu vaziyat atrofidagi mas'ul shaxsga oydinlik kiritish uchun muhim savolni berdi. Mavzu umuman boshqacha edi, ya'ni polo sportining ana shu boshqaruv tizimi o'zgardi va u yerga yangi rahbar saylandi. Tushunganingizdek, Murod Nazarov, biz esa mavzudan biroz chetlashdik. Sportni rivojlantirish nafaqat kuch, vaqt, balki yaxshigina mablag' ham talab etadi. Ayniqsa ana shu sport yangi bo'lsa. Bugun tarix O'zbekistondan boshlangan, lekin biz uchun yangi bo'lgan polo sportining hisobot yig'ilishida ishtirok etdik. Yig'ilish davomida federatsiya faoliyat ko'rib chiqilib, yangi rahbariyat a'zolari saylandi. Ana shu rahbarlar orasida bizga yaxshigina tanish bo'lgan ismlar ham bor. Masalan, Murod Nazarov. Bir ovozdan Nazarov Murod Tohirjonovich O'zbekiston polo federatsiyasi rais o'rinbosari deb saylandi. Marhamat. Murod Nazarovni ko'pchilik biznesmen sifatida yaxshi taniydi va bu insonni sport bilan homiylik ishlari bog'lab turish ham hech kimga sir emas. Birgalikda kelishdikki, shu ota-bobolarimizdan qolgan sportni birgalashib buni yana dunyo miqyosiga olib chiqamiz. Yangi lavozim egasiga faqat mavzuga oid savollar bilan murojaat qilmoqchi edik. Lekin jurnalistik qiziqish ustun kelib, boshqa mavzularni ham ko'tardik tadbirda. Siz 17-may kundagi voqeani aytmoqchisiz-da. Xo'p, mavzudan tashqari bo'lsa ham savolga javob beraman. Savolingiz uchun rahmat. Shu 120 taga yaqin quruvchilarni namoyishga chiqqan paytda oyliklari tushib bo'lgan. Bittasini ham hattoki aqliga esiga kelmaganki, hisob raqamini tekshirib ko'raydi. Bu oy 10-chida emas, 17-chida beriladi deb ogohlantirilgan. Bu ogohlantirish xatlari ham bor. Va 17-chida ertalab 9:05 tushib boshlab pulni tushib boshlagani bank yozuvlari ham hammasi bor. Bu birinchi bor shunaqasi bo'ldi. Bundan endi biz o'zimizcha xulosa oldik. Xulosamiz shu, bu shu oddiy ishlarda ishlaydigan hamkasabalarimizga bir kun ham kechiktirmasdan oylik berish. Endi esa bevosita polo sportiga to'xtalsak. Shu paytgacha bo'lgan nozu taraflarni kuchaytirishga, asosan sponsorlik orqali imkoniyatlarni yaratib berishga harakat qilamiz. Qanday sport turi bo'lmasin, uni to'g'ri insonlar boshqarsagina natijalar kutilgandek bo'ladi. Poloning rivojlanish tempi va natijalardan keyinchalik boshqaruv tarkibiga baho berish imkoni bo'ladi albatta. Va bugun Hilola, siz yana bir muhim jarayonga guvohlik qildingiz adashmasam, endi O'zbekiston fuqarolari Mongoliyaga vizasiz rejim asosida borishlari mumkin. Endi Mongoliyaga borishni istaganlar bemalol chimadonni hozirlab yo'lga chiqishlari mumkin. Bu bugundan rasman tizim ishga tushdi va mana shu o'zgarish tadbirkorlarga asqotadi. Sababi tovar ayirboshlashda, yuk tashishda ushbu manzildan foydalaniladi deyildi uchrashuvda. Transport vaziri o'rinbosarining galstugigacha ahamiyat berilishi bugun bejiz emas. Axiru mehmon davlat vakillari bilan tarixiy hujjatlarga imzo chekadi. Mongoliya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Batsumber Munxojiyning hamkasbi Furqat Sidiqov kutib oldi. Vakillar jurnalistlar ishtirokidagi muzokaralarda erkin mavzularga to'xtalgan bo'lsa, jiddiy kelishuvlar ommaviy axborot vositalari xodimlaridan xoli tarzda amalga oshdi.
Eshiklar ochilgach esa mutasaddilar eng asosiy yangiliklarni e'lon qilishdi. Endi rasman O'zbekiston va Mongoliya o'rtasidagi viza tartibi bekor qilindi. Viza tartibi bekor bo'lgani turizm, transport va iqtisodiy aloqalarni kuchaytirishga yordam beradi. Shuningdek, yurtingiz qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksport qilishda oldi davlatlardan biri bo'lsa, biz go'sht mahsulotlarini eksport qilamiz. O'z navbatida bu yangi hamkorlik yo'llarini ochishi aniq. Xo'sh, viza muammo emas, lekin transport masalasichi degan savolimizga navbatdagi shartnoma javob bo'ldi. Mongoliya tarafidan Hunnu va Miat aviakompaniyasi qiziqish bildirishgan va bular yilning oxirigacha o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini tashishga ular qiziqishdi bilib, hozir endi murojaatlarini yuboradigan bo'lishdi. Shunga kelishib oldik. Insonlar uchun ham bu nazarda tutilgan, lekin birinchi navbatda yuk tashishga kattaroq qiziqish bildirishgan. Tan narx arzon, sotsak yaxshigina pul cho'ntagimizga qoladi deb harakat qilayotganlar qanday oqibatlar bilan ro'baro bo'lishini vaqt ko'rsatadi va ko'rib turibmiz ham. Lekin halol mehnat ortidan peshona teri to'kib ishlayotganlar kun kelib rag'batini ham olyapti. Xuddi navbatdagi lavhamizda gap ketadigan yoshlar kabi, ular berilgan 15 sotix yerlardan to'g'ri foydalanib, momaygina mablag' ham topishyapti. Bir yilda 3 martagacha hosil olish mumkin bo'lgan unumdor yerlarning foydasini uch ko'priklik yoshlar tushunib qolgan. Fevral oyida ilk ko'chatlarini qadab hosil olgan Umidjon singari. Hokim yordamchisining tavsiyanomasi orqali bizga bu yerlar berildi. Daholasa mana iyun oyiga o'tib ikkinchi marotaba Karam ko'chatini ekamiz. Hozir sotilyapti. Keyin kuzda shalg'om ekishni mo'ljallayapmiz. Chiqimlarni hisobga olib, hisoblab chiqarib tashlaganda o'rtacha 50-55 million atrofida daromad hisoblanadi. Tumanda yashaydigan 16 nafar yoshlarga 15 sotixdan unumdor yerlar ajratilgan bo'lsa, uni olganlarning 9 nafari shu paytgacha xorijda mehnat qilishga majbur edi. Bu yerga bir 5000-6000 donadan karam ekilgan. Hozirgi kunda sotishni boshlaganiga 3-4 kun bo'ldi. 4000, 5000, 6500 so'mgacha sotilyapti. Shuningdek, 4 nafar qizning otasi Asror aka va ayollar daftariga kiritilgan Xursanoy opa ham ikki turdagi karam mahsulotlaridan daromad ola boshladi. Mendagi ushbu karamning bir donasi bozor narxida 6500 so'm baholansa, 15 sotixli yerdan dehqon o'rtacha 22 million daromad olishi mumkin. Mahalla raisi, yoshlar yetakchisi va yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limining keyingi manzili esa imkoniyati cheklanganiga qaramay tikuvchi faoliyatini davom ettirib kelayotgan Mavludaning xonadoni bo'ldi. U bir yildan beri zamonaviy tikuv mashinam bo'lsa deb orzu qilardi. Bugun uning istagi bir guruh mas'ullar tomonidan amalga oshirildi. Kamtargina va tabiatan kamgap qahramonimizning minnatdorchiligini birgina tabassumidan bilib olish mumkin. Hilol Abduqodirova, Qodirjon Valiyev, Markaziy studiya uchun. Yuqoridagi lavhada gap ketdi. Aksariyat yoshlar xorijga borib mehnat qilayotgan edi, endi ular O'zbekistonda ham pul topa olishadi degan ma'lumot. Va xorijga borib ishlashning qiyinchiliklarini borib ana shu manzilning tuzini totganlar yaxshi biladi. Odam savdosi qurboniga aylanib qolganlar esa bu jarayonlar faqat va faqat azob deb ta'kidlaydilar. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda 2 milliondan ortiq yurtdoshlarimiz chet elda migrant sifatida ish yurityapti. Bu rasmiy ma'lumot va ulardan faqatgina 111 ming nafari tashqi mehnat migratsiyasi orqali ketgan, qolganlari esa o'zi bilganicha chiqib ketavergan. Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida o'tkazilgan odam savdosi jinoyatining sodir etilish sabablari va uning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar mavzuidagi matbuot anjumanida odam savdosi qurboniga aylanib qolayotganlarning aksariyati ana shu o'zi bilganicha qadam qo'yayotganlar degan ma'lumotlar aytildi. Yolg'on va'dalar, zo'ravonlik, tahdid va aldov. Odam savdosi domiga ilinganlar aynan shu kabi holatlarni boshidan o'tkazadi. Ko'p hollarda. Millat va xalq tanlamaydigan ushbu global muammo dunyoning 175 ta davlatida qayd etilib, unda 160 dan ziyod millat vakillari jabr ko'rgani aytilmoqda. O'zbekiston ham bundan chetda qolmagan. Xususan 2021 yilni olib qaraydigan bo'lsak, yil yakuniga ko'ra 150 nafar odam savdosi jabrdidasi aniqlanib, bu ko'rsatkich 19 yilga nisbatan 63% ga oshgan. Aniqlangan jabrdidalarning 138 nafari ayollar va 12 nafari erkaklar hisoblanadi. Ularning orasida 89 nafari jinsiy eksploatatsiya bilan shug'ullanishga, 12 nafari esa majburiy mehnatga jalb qilinib, o'z xohishiga qarshi eksploatatsiya qilingan
Qolgan 49 nafari boshqa sabablarga ko'ra jabrlangan deb qayd etilgan. Muammoga yechim topish maqsadida yurtimizda ozmuncha ish qilinayotgani yo'q. Bir nechta idora mas'ullari aynan odam savdosiga qarshi kurash uchun bel bog'lagan. Ammo shunday bo'lsa-da, negadir jinoyatlar soni kamayish o'rniga ko'payib bormoqda. Hamma gap shundaki, bizning so'zlarimizning oxiri to'kilgan, leksikonimiz eskirgan, gaplarimiz jozibador emas, haroratli emas. Auditoriyada tinglovchining qalbiga yetib bormaydi. Demak, tarbiyachining o'zi tarbiyalangan bo'lishi kerak degan buyuk aqidaga hammamiz tan berishimiz kerak va o'zimizni o'zimiz tarbiyalash yo'lidan borishimiz kerak. Soddalik qilib to'rga tushib qolganlarni qo'yib turaylik. Ammo qiyin turmush sharoitini bahona qilib, o'zini yoki farzandini sotayotganlarni qanday oqlash mumkin? Qanday ayolki u o'zini chaqalog'ini o'zi arzimas pulga sotadi? U onami? U hurmatga loyiqmi o'sha kelinchak yoki o'sha ayol? Masalan, qanday tasavvur qilish mumkinki, Turkiyada yoki amirliklarda o'zbek qizi kimlarindir xizmatini qilib turgan bo'lsa. Bugungi anjumanda yig'ilgan fikrlar umumlashtirilib, to'plam ishlab chiqarilishi hamda takliflar asosida jinoyatga qarshi kurash uchun vazifalar belgilanib olishi aytildi. Ammo eng asosiysi, global muammo ummonida suzayotgan kemada o'zimizni o'zimiz asrash instinktini hosil qilmas, uzluksiz tarbiyaning ta'sirchan mexanizmini ishlab chiqmas ekanmiz, odam savdosi kabi jirkan jinoyatni oldini olmay faqatgina uning oqibatlari bilan kurashishda davom etaveramiz. Yulduzxon Olimova, Mohir Ishmuhammedov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya uchun. Falokat kutilmaganda kelishi mumkin. Shuning uchun ham har qadamda ehtiyotingni qilishing kerak degan fikrlar yosh kattalardan bejiz chiqavermaydi. Uydan kuzatayotganda shu gaplarni har gal eshitamiz. Namanganda yuzaga kelgan vaziyatni ham hech kim oldindan taxmin qilmagandi. Nexia rusumli avtomobil yonib ketdi. Sabablar va tafsilotlar bilan hozir tanishamiz. Avtobormi? Gaz bilan otdi. Gaz bilan otmadimi hozir? Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda To'raqo'rg'on Kosonsoy yo'lida avtomobilda yong'in yuzaga kelganligi aytilmoqda. Sarlavhasi ostida video xabarlar tarqaldi. Hodisa Toshkent mahalla fuqarolar yig'ini Kosonsoy ko'chasida sodir bo'lgan. Voqea joyiga zudlik bilan yong'in qutqaruv qismi xodimlari yetib borishadi. Yong'in sodir bo'lgan avtomobilda motor qismi hamda salon qismi to'liq yonayotganligi ko'rildi. Yong'in zudlik bilan bartaraf etildi. Yong'in natijasida hech kim kuyib tan jarohati olgani yo'q. Voqea bo'yicha tergovga qadar surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limidan olgan ma'lumotlarimizga ko'ra, Nexia rusumli avtomobilning tegishli hujjatlari va haydovchining fuqarolik pasporti ham yonib ketgan. Yong'in natijasida kuyish hamda tan jarohatlari olish holatlari kuzatilmagan. Hozirda yong'inning sabablari aniqlanmoqda. Davudxon G'ulomjonov, Rasulbek Zokirjanov, Namangan. Va hozir ham o'zining hayotida og'ir kunlarni, og'ir damlarni boshdan o'tkazayotgan oilalarning, oila vakillarining hayotiga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ularga yordamingiz nihoyatda zarur. Gulirana uchun shifoxona xuddi uyidek bo'lib qolgan. Deyarli har kunini muolajalar olish bilan shu yerda o'tkazadi. Qizaloqqa 2020 yil 30 mart kuni qo'yilgan oqqon tashxisidan so'ng uning hayoti butunlay o'zgarib ketdi. Shundan beri shu yerda davolanyapmiz hozirda. Kasallikni davolash uchun juda ham uzoq muddat davolanish kerak ekan. Bu kasallik bilan qiyinchilik bo'lib davolanayotganlar biladi. Endi katta bo'lib yo'llari cho'zilib, o'ynaydigan, kuladigan mahalda kasallikka chalinib, qiyin dard bilan o'rishayotganini ko'rish ota-ona uchun juda ham azob bo'lsa kerak. 2 yildan buyon dorilarga pul sarflab kelgan ota-onada bugun umuman mablag' qolmagan, lekin muolaja hali uzoq davom etish kerak. Reja asosida davolanar ekan, mana hozir bitta kursini tugatganmiz, ikkinchi kursini boshlaganmiz. 3-chi kursi bitta kursi 2 oydan davom etar ekan. Buning uchun dori-darmonlari juda ham qimmat. Boshimni egib yordam so'rayman. Imkoniyati borlar, qo'lidan kelganlar, imkoniyati yo'qlar duo qilsa, shu qizimiz tezroq tuzalib oyoqqa turib ketsa. Farzandi uchun sizdan ko'mak kutayotgan Jaloliddin akaga yordam qo'lini uzating. Gulirano tezroq uyiga, yaqinlarining yoniga qaytib borsin. Muattar G'ulom Nazirov va Xo'jakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Vaqt o'tadi. Har bir jarayon tarixga aylanishi mumkin.
Topgan puling qancha, ustingga nima kiyasan deb so'ramas ekan odamlar, farzandlardan nechta degan savolni o'rtaga tashlar ekan deydi. Navbatdagi lavhada bizga o'tmishini, qiyinchiliklarini gapirib bergan onaxon. U nabirasini ropparossa 12 yil kutdi. Lekin ularning hayotida Plan Baby salomatlik markazi paydo bo'ldi. Mutaxassislar konsultatsiyasidan so'ng natijaga erishdi. Andijondan hikoya qilamiz. Bepushtlik turli sabablarga ko'ra yuzaga keladigan muammo. Uning qancha muddat davom etishi hammani o'ylantiradi. Biz kelgan navbatdagi oila ham 12 yil davomida g'amu tashvishlar ichida yashadi. 12 yil shunaqa qiyin o'tdiki, qarattim, ko'rsatdim. Qilmaganimiz qolmadi. Tillis qancha, ustis qancha demaydi ekanda, qayga borsak paydan so'raydi. Asha o'g'lim ham ko'chalarga, to'ylarga ham bormay qo'ydi, hech qayga bormay qo'ydi. O'zimni 3ta farzandim bo'lgan bilan bu ukam farzandli bo'lmagani uchun bu tatimas edi. Ammo 12 yillik azob uqubatlarni bitta yangilik bor ekan degan xushxabar unuttirdi. Men shuni televizorda ko'rgandan keyin xo'jayinim rozi bo'lib telefon qildik. Behuda sarf qilinmagan ekan mehnat. 3 yil oldi, 5 yil oldi desa, yo'q. Sizlar ashi Plan Baby'ga boringlar, nomerini beraman. Manzilini ham beraman. Tarbiyachi bo'lib ishlayman. Shunaqa xursand bo'lyapman. Meni ham 3 yil, 4 yildan keyin men ham o'zim shu jiyanimni shu bog'chaga olib chiqaman ta'lim tashkilotiga deb. Quvonchli xabar. Xabar keldi. 2 oydan o'tgandan keyin borsak, yurak urishini eshitib, xursand bo'lib. A, baribir 10 bo'lsa o'rni boshqa. Ha, boshqa. 40 bo'lsa qilig'i boshqa. Ming marta roziman. Rahmat, rahmat, million marta rahmat. Eslatib o'tamiz, Plan Baby salomatlik markazi mutaxassislarining konsultatsiyalari bepul va ular ko'rsatgan yo'l-yo'riq sabab 2000 dan ortiq xonadonlarga xushxabarlar kirib borgan deb bemalol aytishimiz mumkin. Agar siz ham ayni payt qo'ng'iroq qilib mutaxassislardan yo'l-yo'riq olib, natijaga erishsangiz, keyingi tabriklaydigan oilamiz vakillari sizlar bo'larsizlar. Bugungi dasturimiz nihoyasiga yetdi. Unutmang, bizni ijtimoiy tarmoqlarda Markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat hammaga. Barcha texnikani muddatli to'lovga 10% chegirma bilan xarid qiling. Parkblok xalqaro savdo markazida 1000dan ziyod savdo do'konlarini xarid qiling 95 kodi bilan 606-48. Haqiqiy shokolad va bodomli muzqaymoq. Present. Nurmavsesi Abloqdagi oxirgi uyning sotuvi boshlandi. 78 777 0077.